hammaga salom do'stlar sizlar bilan mening kompyuterim kanali va bugungi videoda sizlar bilan protsessorlar haqida aniqroq ko'rinishidan nimalarni bilib olsa bo'ladi va nechinchi avlod va yadrolar soni nechta mana shularni bilib olishni o'rgataman do'stlar sizlarga telegram kanalimni taklif etmoqchiman kanalimda siz kompyuterga oid yangiliklar dasturlar faktlar va qiziqarli maslahat va ma'lumotlarni topishingiz mumkin bundan tashqari kanalimizda muhokama qilish uchun chat ham ochib qo'yganman hoziroq telegram kanalimga o'tib obuna bo'lishni unutmang sizlar bilan esa videoni davom ettiramiz protsessorlardagi inteks va raqamlar ko'pgina ma'noga ega va ularni tanlashda bu narsalarga e'tibor qilishimiz kerak agar siz o'zingiz uchun kompyuteringizga yaxshigina prosessor olmoqchi bo'lsangiz internetdan uning ma'lumotlarini qidirib topishingiz mumkin lekin buni siz oddiy uning nomlanishidan ham qanaqa kuchli ekanligini bilib olishingiz mumkin tarix davomida intel juda ko'p sonli turli xil protsessorlar modellarini chiqardi va albatta ularning aksariyati bugungi kunda eskirgan hozirgi vaqtda faqat to'rt turdagi protsessorlar aktual bo'lib qolmoqda ularning har biri o'ziga xos yo'nalishga ega intel seleron eng hamyonbop va oddiy ishlar uchun mo'ljallangan protsessor intel pentium silver noutbuklarni protsessori hisoblanadi va energiya tejovchi va kuchsiz protsessor intel pentium gold uncha kuchli bo'lmagan prosessor asosan ofis ishlariga yaraydi intel Core eng keng tarqalgan turi hisoblanadi va ofis hamda o'yin uchun mo'ljallangan protsessorlarni o'z ichiga oladi intel Xeon bu modelda esa asosan server uchun ishlatiladigan protsessorlarni o'z ichiga oladi ko'pchilik intel core turkumidagi protsessorlardan foydalangani uchun hozir uning tahlilini qilamiz intel core lineykasini o'zi ham to'rt turdagi -tur protsessorlarga bo'linadi core i uch oddiy vazifalar uchun mos keladigan protsessor core i besh esa o'rta segmentdagi universal modellarni o'z ichiga oladi core i yetti kuchli protsessor hisoblanadi shu jumladan o'yin uchun juda mos keladi korea i 9 bu o'yin o'ynashdan tashqari resurs talab qilinadigan ish dasturlariga yo'naltirilgan kuchli protsessor. masalan 3 d grafika bilan shug'ullanishingiz mumkin bo'ladi korea x professional vazifalar bilan ishlovchi protsessor. hozirda esa bunday protsessorlar ishlab chiqarilmayapti chunki buning o'rniga allaqachon korea i to'qqiz egallab bo'lgan e, korea x versiyasini siz oldindan e, oldin yadrolar soni uchun tanlashingiz mumkin edi hozir esa bunga korea i to'qqiz javob beradi protsessorlarni ham sinflarga ajratib oldik endi ularni raqamlari va belgilari haqida gapiramiz protsessorlarda avlodlarni birinchi raqamiga qarab bilib olishimiz mumkin masalan core yetti yetti ming yetti yuzning yetti ming yetti yuz raqamidagi bosh raqami bu avlod belgisi agar shu core yetti sakkiz ming yetti yuz bo'lganida bu kora a yettining sakkizinchi avlod belgisi bo'lgan bo'lar edi lekin hozirda o'ninchi avlod hamda o'n uchinchi avlod ham chiqib ulgurgan masalan Core i3 10600 protsessori bu 10 avlod protsessori hisoblanadi yoki Core i5 ning 13 avlodi mana bunday yoziladi Core i3 13600. ya'ni yangilangan avlodlar bizga nimani beradi bu birinchi o'rinda uning ishlash işte, samaradorligini oshiradi va energiya tejamini oshiradi o'yinlarda esa ko'proq fps olishingiz mumkin ko'rib turganingizdek avloddan keyin yana uchta raqam keladi odatda ular bir avloddagi boshqa protsessorlarga nisbatan modelni ishlash darajasini aks ettiradi masalan cora besh yetti ming to'rt yuz cora besh yetti ming besh yuz ai besh yetti ming olti yuz k bu yerda hammasi kora ai beshning yettinchi avlodlari lekin avloddan keyingi raqamga e'tibor beradigan bo'lsak kora a besh yetti ming to'rt yuz bu yerda eng kuchsizi yoki cora i besh yetti ming olti yuz k bu yerda eng kuchlisi hisoblanadi ya'ni siz tushunganingizdek avloddan keyingi raqam qancha katta bo'lsa unda u shuncha avloddagi eng kuchlisi hisoblanadi raqamlardan keyin siz prosessorlarni nomlarida harflarni ham ko'rishingiz mumkin ularni esa har xil yo'l bilan e, biriktirilishi mumkin masalan protsessordagi oxirgi harfi k bilan tugasa bu degani razgon qilish mumkin degani va bu kuchliligini anglatadi f modelida esa protsessorning video yadrosi yo'qligini anglatadi va bunday protsessorlar videokartasiz ishlamaydi x harfi bilan tugasa oldin aytganimdek bu harf bilan tugagan protsessorlar asosan qiyinroq ishlarda ishlatilgan masalan video montaj va d grafikada t harfi bilan tugagan protsessorlar esa energiya tejovchi kompyuter protsessori hisoblanadi m harfi bilan tugagani esa noutbuok protsessorlarida ishlatiladi va mobil protsessorlar deb atash mumkin q ya'ni to'rt yadroli protsessor ekanligini anglatadi h asosan noutbuklarda ko'pincha uchraydi va noutbukning kuchli protsessori ekanligini anglatadi u harfi bilan tugagan bo'lsa noutbuoklarda ham Uh, ya'ni atanyin, bulgane, masala, umbir, otmish, uh, uh, bu ham batareya quvvatini tejovchi protsessor hisoblanadi hozirgi yangi avlod noutbuk protsessorlarida boshqacha belgilar paydo bo'lgan masalan a yetti o'n bir oltmish besh g yetti protsessorida g yetti bu noutbukning ichki videokartasini kuchini anglatadi bu yerda maksimal g yetti va o'rtacha g to'rt va boshlang'ichi g bir hisoblanadi mana do'stlar bugun sizlarga protsessor yozuvlaridagi harflar var, Benimce, like dostlar, ingizge, va raqamlarni qanday belgilarni anglatishini o'rgatdim menimcha ko'pchilikka foydali ma'lumot bo'ldi degan umiddaman videoga esa like bosib do'stlaringizga jo'natib qo'yishni unutmang va kommentariyada siz qanday protsessor ishlatishingizni yozib qoldiring bu narsa men uchun ham qiziq menimcha agar videoni cho'zmasdan xayrlashib qolamiz keyingi videolarda ko'rishguncha xayr